Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, hurmatli obunachilar. Yine ustalar yarib atdi yine travertinni. Qarmanglar, ustalar. Bor oğlum. Заказ olasizlarmi? Olaveramiz. O'zbekistonga borgandan keyin ham? Albatta. Ay, молодец, молодец. Yine. Bir ikki kun xudo xohlasa ketasizlar ha. Ha, полный ish bo'lsa ish berasizlar. U yondan. Объем bo'lsa. Yine. Shunday deb uzatib beradilar, dahshat deb. Ko'nglingizdan ziyod etadi ish qilib. Onun pakazdan amca o'sib ketmi? Ha, показ, o показ lar bor aytgancha yine. Показ larda 3 xilisi bor yine, 3 xilisi. Oldindan показ etadilar, so'ng urib beradilar, ko'rsatib. Xohlaganingizni uradi-da. Ya, ustalar pol ajoyib yine. Vaqt yine. Yine içandan ustalar var. Yetib yaptı içanam. Натяжной. Ой. Yaxshi. Yetib yaptı hammasi. Qurilish avjida. Ya, usta yurtdi yine. Harman usta, harman. Объем ko'pmi, usta? Assalomu alaykum. Aleyküm assalom. Ha, yaxshimisiz, sahi harman shunday deb. Mramorni ko'p Ay, bo'ldi. tüfelem tüfelem. Mramorlan? Mramor az kaldı. Az qoldi. Aa. Yine biraz acayip. Xudo xohlasa. Yetib atdi yine. Bu детский xona bu yine. Shunday bo'ladi. Bu yerda nesi turadi, bog'lardi, kiyim. Stinki, stinki. Pena bilan qo'ydingiz, a? Ha, pena bilan qo'yildi bu. Ha. Ajoyib. Çok yo'qdi lekin. Beni bo'psiz, a? Ha, xudo xohlasa. Men ham bo'ldi. Ya, bonesi. Bonesi. Bu katilxonasi bu yine. Katilxona. Yaxshi. Ha, plyonкасini qo'parbsizmi bu yerda? Ha, o'shim dahshat bo'ldi bu joy. Havosi etgidi. Hammaga nasib etgay shunday joylar. Laykni bosib obuna bo'lib qo'yinglar, do'stlar. Yine usta заказ oladi полный O'zbekistonda adam. Ha, telefon nomeri aytib bering. Nomer aytib bering. Hozir nomeri yo'q endi. Ha, borgandan keyin ha, bo'ldi. Nomerni qo'yib beramiz. O'zbekistonga o'tgandan keyin. Xudo xohlasa. Asa. Kafeni qachon bosasiz? Kafel xudo xohlasa ish yo'ra bor, ish yerda kafel bor yine. Shu yerda bosamiz, ava unda kelib turibdi. Xudo xohlasa bosib beramiz. Ava. Bosib beramiz, yani shu kafelda shu yerga bosamiz. Yine. Qo'l ketyapti yine. Ajoyib.